Mana brat nimadir deyapti, lekin mani miya hazm qilolmayapti. Mani miyam tushunmayapti shu narsalarni. Asabiylanib ketyapman. Ular agar ana fluxinosinal hyperpigmentation degan so'zlarni o'qisham matematikachalik qiyin emas-da. Nimaga til o'rganish oson-ku, nimaga bu просто qiyin. Yig'lagim kelyapti. Mana brat nimadir deyapti, lekin mani miya hazm qilolmayapti. Mani miyam tushunmayapti shu narsalarni. Asabiylanib ketyapman. Ular agar ana fluxinosinal hyperpigmentation degan so'zlarni o'qisham matematikachalik qiyin emas-da. Nimaga til o'rganish oson-ku, nimaga bu просто qiyin. Yig'lagim kelyapti.